2023 yıl 1 iyundan qonunchilikda nimalar o'zgaradi? 2023 yıl 1 iyundan boshlab aholi va tadbirkorlik subyektlariga kredit ajratish jarayonida qarz oluvchini ID kartadagi biometrik ma'lumotlar asosida identifikatsiya qilish yo'lga qo'yiladi. Bevosita oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish hamda aholining bizneslarini ommalashtirish to'g'risida Prezidentimizning 39 sonli qarori qabul qilindi. Ushbu qarorga muvofiq vakolatli organ qilib Markaziy bank hamda vakolatli banklar personallashtirish agentligi va ichki ishlar vazirligi qilib belgilangan. Bunda fuqarolar agar o'zining oila tadbirkorligini yoki shaxsiy biznesini rivojlantirish maqsadida kreditlar olish tizimi yo'lga qo'yilgan. Aynan 2023 yilning 1 iyundan boshlab kredit olishda fuqarolar bevosita ID kartalari bilan identifikatsiya qilish orqali kreditlarni olsa bo'ladi.